Dasturimiz davom etadi. Respublikamizda tez orada fuqarolar tomonidan uy-joy, avtomobil singari ko'chmas mulk sotib olinganda notariusga to'lanadigan boj miqdori kamaytirilishi mumkin. Bu haqda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev xabar bermoqda. Bundan tashqari, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish borasida ID kartalarini olish uchun yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar davlat bojini to'lashdan ozod qilinishi kutilmoqda. Batafsil ma'lumot olish uchun hamkasbimiz Shahribonu Hojiyeva deputat Rasul Kusherbayev bilan suhbatlashib, mavzuni yaqindan o'rgandi. Ma'lum ki, ko'chmas mulk bo'lgan uy, mashina sotib olinganda barchamizning notariusga ishimiz tushadi. Ya'ni bunda notarial harakatlar uchun to'lanadigan bojlar mavjud bo'lib, biz uchun ahamiyatlisi mazkur bojlar endilikda kamaytirilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida davlat boji to'g'risidagi qonunga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi masala birinchi o'qishda ko'rib chiqildi va tasdiqlandi. Unga ko'ra, notarial harakatlar uchun to'lanadigan bojlar sezilarli darajada kamaytirilishi mumkin. Bu haqda deputat Rasul Kusherbayev xabar bermoqda. Jumladan avtomototransport vositalarini boshqa shaxsga o'tkazish shartnomalarini tasdiqlaganlik uchun bir xil tartib belgilanmoqda. Amalda bilardik, shu kungacha ham ishlayapti. Mana avtomototransport vositalarini ishlab chiqilgan yili va ot kuchiga qarab bazaviy hisoblash miqdorini 2 baravardan 10 baravarigacha bo'lgan miqdorda fuqarolar notarial o'sha harakatlarni amalga oshirishda davlat boji to'lashar edi. Bu o'z o'rinda ularga noqulaylik ham tug'dirgan. Endi shularni umumiy qilib bitta yagona 3 bazaviy hisoblash miqdorida to'lov qilib belgilash nazarda tutilyapti. Bu demak, ishlab chiqargan yili ham, ot kuchiga ham qaralmaydi, hamma uchun bir xil shunaqa tartib joriy qilinadi. Shu bilan birga mana mol-mulk ijaraga berish shartnomasini tasdiqlaganlik uchun bu ham demak, shu paytgacha jismoniy shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdori 50% bo'lgan bo'lsa, 25%ga tushirilyapti va umuman shu boj miqdorlari deyarli yarmiga tushirilyapti bu sohada ham. Shuningdek, garov, ipoteka va lizing shartnomalarini tasdiqlaganlik uchun notarial harakatlar uchun to'lanadigan to'lov boji ham kamaytirilishi kutilyapti. Jumladan yuridik shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravarigacha, jismoniy shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravarigacha kamaytirilishi kutilmoqda. Amalda esa bu bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravarigacha bo'lgan miqdorni tashkil qiladi. Bundan tashqari, qarz shartnomalarini tasdiqlaganlik uchun hamda ko'chmas mulkni boshqa shaxsga o'tkazish bilan bog'liq shartnomalarini tasdiqlaganlik uchun ham to'lov bojlari bir necha baravarga kamaytirilishi mumkin. Yana bir muhim jihat, notarial harakatlar uchun to'lov bojidan ozod qilinadiganlar ham bor. Bular esa vafot etgan shaxslarni shu shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisob varag'idagi mablag'lar ham davlat bojini to'lashdan ozod qilinayapti. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish sohasida demak, shu yetimlar yoki o'sha ota-onani qaramog'idan mahrum bo'lgan shaxslar uchun ham identifikatsiya ID kartalarini berganlik uchun davlat bojlarini to'lamaslik masalasi bu qonunda ko'zda tutilyapti. Ayniqsa mana shu ko'chmas mulk bilan bog'liq yoki avtomobil bilan bog'liq jarayonlarda bilardik fuqarolar to'lovlarni qimmatligi sababli ham bu harakatlarni amalga oshirishda o'zlari chetlanib norasmiy yo'llar bilan harakat qilishlarga olib kelardi va oqibatda bu keyinchalik nizolarni ham keltirib chiqarardi. O'ylaymizki, bunaqa holatlar endi kamayib boradi va fuqarolarga yengillik bo'ladi bu. To'g'risini aytganda, turli xil qog'ozbozlik va ovoragarchiliklarning oldini olish hamda fuqarolarga yanada yengillik yaratish maqsadida amalga oshirilayotgan bu sa'y-harakatlar tez orada qonun taraflama kuchga kirishini ko'pchilik intiqlik bilan kutmoqda. Bu o'z o'rnida respublikamizda notarial harakatlarni tizimli ravishda tartibga solishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Shahribonu Hojiyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.